Oltinsoy tumanidagi 18-sonli bolalar musiqa va san'at maktabida tashkil etilgan targ'ibot tadbirida respublika ishchi guruhi a'zolari, mahalla faollari, o'qituvchi va shifokorlar ishtirok etishdi. Aytish joizki, bugun mamlakatimizda xotin-qizlar turmush tarzini va mehnat sharoitlarini yaxshilash, ularga daxldor ijtimoiy muammolarni hal etishga oid bir qancha ishlar amalga oshirilmoqda. Yangilanayotgan konstitutsiyada ham aynan xotin-qizlar masalalariga bag'ishlangan bir qancha bandlar mavjud bo'lib, bu kabi o'zgarishlar ayollarning jamiyatda faol bo'lishiga, oilada o'z o'rinlarini topishda zamin yaratadi. Tadbirda so'z olganlar yangilanayotgan bosh qomusimizga kiritilayotgan o'zgartirishlarning mazmun mohiyati haqida ma'lumot berdi. Biz juda ham xursand bo'lyapmiz, mana ma'naviyat targ'ibotchilari joylarda bo'lib, aholi bilan uchrashganda ular shu referendumga, umuman yangi tahrirdagi konstitutsiyamiz moddalarini bilishi ularni mana shu siyosiy jarayonlarga befarq emasligini ko'rsatyapti. Surxondaryolik hamyurtlarimiz mana shu muhim siyosiy jarayonlarda o'zlarini daxldorliklarini his qilgan holda konstitutsiyamizga ovoz berish uchun referendum kuni o'zlarini fuqarolik burchlarini ado etish uchun tushungan holda borishga tayyorgarlik ko'rayotganliklarini bu siyosiy jarayonlardan to'la boxabar ekanliklari bilan bizlarni juda ham quvontirdi. Targ'ibot tadbirlari tumanning madaniyat uyi va Xo'jayipok sanatoriyasi davom etdi. Xalq konstitutsiyasi bilan xalqchil davlat sari shiori ostida tashkil etgan tadbir qiziqarli tus oldi. Tadbir ishtirokchilari mamlakatimizda inson manfaatlari uchun xizmat qiladigan islohotlarni qo'llab-quvvatlashni va eng muhim siyosiy jarayonga befarq emasliklarini referendumda faol ishtirok etishlarini bildirishdi.